Nima ekan bu? 100 dollar bu, qara. Men mana shu narsani topolmayapman. Pastda yozinglarchi, mana shu komment yozinglar, mana shuni topaylik va 100 dollarda bitta obunachimga berayin, hozir yetib olayin. Endi foydasi yo'q. Nima bo'lishi mumkin? Nima mevasi mana, do'stlar? Buni nima mevasi bo'lishi mumkin? Pitahaymi? Pitay. Yo, anor. Anor emas aka, anor boshqa narsa-ku. X harfi beshta harf. Boshiga q harf ketadi, ya? 17ni tiniqligini ko'ryapsizmi? Ha? Oxiri ham qiyin emasmi? Osh, olma, tohir. Olma emas-ku, bu hamma bilib o'tiribdi-ku buni, olma emas. Halva deyapti. Halva, hamma halvaga o'tirasiz. Nech? 570 dollarga darrov gift chiqaraman deb ko'p yozyapsiz. Shu mevani nimaligini, Akmal aka, shu mevani bilasizmi Qaysi nimaligini? topsa, obunachi emas.